Namangan shahrida koronavirusdan o'lgani aytilgan bemor aslida tirik bo'lib chiqdi. Namangandagi koronavirusga chalinganlarni davolovchi taqsimlash markazida bemorlardan biri vafot etgani to'g'risida uning oila a'zolariga xabar berilgan. Marhumning o'g'li otasining jasadini olish uchun shifoxonaga borgan. O'g'il otasining telefoni qayerdaligini bilish maqsadida qo'ng'iroq qilgan. Shu vaqtda qo'ng'iroqqa uning otasi javob bergan. Ya'ni vafot etilgani aytilgan fuqaro aslida tirik bo'lgan. Bu haqda Zamon dasturi xabar berdi. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda Namangan shahridagi Ilg'or mahallasida yashovchi fuqaro koronavirusga chalinganlar shifoxonasida vafot etgani va jasadni yuvib, uning yaqinlariga boshqa jasad berib yuborganligi to'g'risida xabarlar tarqalgandi. 23 sentyabr kuni dadam bilan gaplashdik. Salomatman dedilar. Oradan 20 daqiqa o'tgach shifokorlar qo'ng'iroq qilib, og'irlashib qoldi deyishdi. Ortga qaytdim. Vafot etdi deyishdi. Biz o'sha yerda deb o'yladik. Telefonlari esimga tushib qoldi va qo'ng'iroq qilsam javob berdilar. Dadangiz tirik qoldilar-ku, deyishgani uchun hech qanday e'tirozim bo'lmadi, dedi fuqaroning o'g'li. Davolash markazi shifokorlardan birining so'zlariga ko'ra, bitta palatada ikkita bir xil familiyali bemor davolangan va ularning yoshi ham bir-biridan 1-2 yosh farq qilgan. Bemorlarning birida ijobiy o'zgarish kuzatilgan bo'lsa, ikkinchisida ahvol og'irlashib, yondosh kasalliklar tufayli vafot etgan.